Ada, bular ko'rinmanglar. Kim, bola? Tag'in jinnini yoqyapsizmi? O'gay onamni aytyapman. Oyingni Amirsoyga olib chiqib kelmoqchi edim, yaxshi eslatding, bolam. Ho'yya, это красивый. Amira, shishi, amira. Man mashinani sizga olganman, chiqib ishlang undan ko'ra. Semirib ketganingizni qarang. Yotaverib. Rostdan menga oldingmi, bolam? Qani bitta duo qilib qo'y, ilohim. Qo'ying mana shu ishlaringizni. 350 mingdan kuniga vaqt kutyapti. Hal qiling mashina. Nima bo'ldi, doda, sizga? Zulmat ichra o'tar mening tunu kunim. Turing, amaki, man sizni doktorga olib boraman. Kallang скоростьga tushirolmayapsanmi mani yonimda, yo o'zi shunaqa brakmi? Shunaqa gaplar, kira qilmasam bo'lmaydi. Kuniga 350 mingdan bola menga arendaga olib bergan mana shu toychon. Zo'r narxi beribdilar, yo tog'a. Man adamlarga 35 talik urib berganman. Простой Matiz haydaylik, мисробкalik. Menga qara, mashina arendasini pulini to'la olasanmi? Mashinani qara adangga berib qo'yibsan. Harakat qilaman. Qancha qoldi o'zi, aka? A, qora qarg'a, o'zi kecha olding mashinani. Hali 5 yil to'laysan. Eshityapsizmi, ada, mashinani olib qo'ymoqchi. Ishlasangiz o'larmidingiz? Boshimga balo bo'ldingiz. Bu mashinani adanglarning nomlariga o'tkazib qo'yganman. Bitta narsani bilib olgin. Bu hayotda sen uchun kuyib pishadigan inson faqatgina adanglar bo'ladilar. Udari чётко gapirdingiz lekin. Ada, qarang, arendatorga insof kirdi. Ada. Arendator qildi, Ibrat aka. Hozir.